ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasidan foydalanib ikki ko'paytirilgan 34 ni boshqa ko'rinishda yozing ikki ifodani soddalashtirib ularda natija bir xilligini ko'rsating demak bu darsimiz orqali biz siz bilan ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasini o'rganib olamiz hamda bizga berilgan ifodani boshqa ko'rinishda yozamiz birinchi bo'lib keling ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasi nima ekanligini aniqlashtirib olamiz agar siz bir qancha sonlarni bir biriga ko'paytirmoqchi bo'lsangiz mana shu sonlarni o'rnini almashtirsangiz ham ko'paytma o'zgarmaydi ya'ni sizga 4 ta son berilgan bo'lsin va mana shu sonlarni bir biriga ko'paytirib chiqishingiz kerak siz agar mana shu sonlar joyini almashtirsangiz ham misolning javobi o'zgarmaydi va biz buni matematikada ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasi deb nomlaymiz endi keling bizga berilgan mana bu misolni shu ko'rinishda yozib olamiz ikki ko'paytirilgan o'ttiz to'rtni biz siz bilan o'ttiz to'rt ko'paytirilgan ikki tarzida yozib olishimiz mumkin keling shu holatda yozib olamiz demak birinchi bo'lib o'zini holatida yozadigan bo'lsak 2 ko'paytirilgan 34 hamda o'rin almashtirish xossasiga amal qiladigan bo'lsak xossaga ko'ra ko'paytuvchilarning joyini almashtirsak ham ko'paytma o'zgarmaydi ya'ni 34 va 2 ni joyini almashtirsak ham ko'paytma bir xil chiqishi kerak endi keling har ikkala holatni ham ustun shaklida ko'paytirib tekshirib ko'ramiz birinchi bo'lib 2 ga 34 ni ko'paytiramiz demak 2 ko'paytirilgan 34. to'g'risini aytadigan bo'lsa, mana bunday holatda ko'paytirish ya'ni birinchi kichkina son keyin esa kattaroq son tarzida ko'paytirish ustun shaklida ko'paytirganda birozgina noqulayroq lekin aynan mana shu dars uchun shu tarzda ko'paytirishimiz kerak bo'ladi to'rtni ikkiga ko'paytirsangiz misolni javobi sakkiz chiqadi endi ikkinchisiga o'tamiz uchni ikkiga ko'paytirsangiz olti bo'ladi va mana bu yerga nol yozib qo'yamiz bir biriga qo'shadigan bo'lsak bu yerda sakkiz hamda mana bu yerda olti bo'ladi demak ikkini o'ttiz to'rtga ko'paytirsangiz misolning javobi 68 bo'lar ekan endi keling 34 ni 2 ga ko'paytirib ko'ramiz demak 34 to'rt ko'paytirilgan 2 ikkira 4 sakkiz hamda 2 ikkira 3 6 bo'ladi demak 68 aytib o'tganimdek kattaroq son birinchi kelsa ustun shaklida ko'paytirish anchagina osonroq bo'ladi demak har ikkala misolning javobi ham 68 chiqdi ya'ni 34 ni 2 ga ko'paytirsangiz ham 68 bo'lar ekan 2 ni 34 ga ko'paytirsangiz ham 68 chiqar ekan demak ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasiga ko'ra ko'payturvchilarni joyini almashtirsangiz ham ko'paytma o'zgarmas ekan va biz siz bilan ikki ifodadagi natija bir xil ekanligini isbotlab oldik